Qara o'rta, Fayzobodga ham domlar tushyapti. Aha. Mana bu bitta, bundan nariyog'iga hozir yana Ismoil dom quraman deyapti. Nima deysan, shu yerda kvartira bosib olish kerakmi? 3 xonali do'mi narxida, masalan 500 metr ichkarida 6 so'tili 9 xonali uy bor xolasang, kakras mana egasi ham shu yerda turibdi, zo'r hovli bor, xolasang kirib ko'rsatib chiqaman. Qara o'rta mana shu lokatsiya, mana shu xonadon bo'ladi. Sani birinchi o'chirtib kutib oladigan narsa mashinaga tashqari garaj. Ichkarisi ham bor mana. Ko'rib turganingdek, darvozaxonasi, 4 ta katta mashina cho'tki sig'adigan joy. Maza qilib mashina qo'ysa bo'ladi. Yomg'ir, qor tushmaydi, xudo xolasa. Mana kirib kelishingni, sani mana bunaqa to'g'ri burchi chiroyli katta hovli kutib oladi. Xo'p, bu yoqda 9 xona joylashgan. Mana uzun joyga 9 xona joylashgan. To'g'rida oshxona, hammom bor. Mana bu chap tarafingda ko'rib turgan joyingda molxona, 10 ta mol ketadi, tepasi xashayxona. Mana ko'rib turgan joying boloxona. Mana bu yoqda xolasang mol boqasan, xolasang buzib tashab, uy qurasan. cho'tki qilib uy qurarsang bo'ladi. Zo'r. Lokatsiyasi zo'r. Bu yoqqa ham uy qurib, bu yoqqa ham uy qurib, aka-uka yashasang ham bo'ladi bemalol. Tapchanlari bor ekan. Tapchanlari bor. Xab bo'lmagunki, dom olmoqchi deydi-ku. Men turgan so'ridan ozgina kattaroqda dom. Reklama qilyapman, o'zim ham bilmayman. Nech pul o'zi narxi buni? Uyimizni narxi 65 do'mimiz, kelishtirib beramiz o'rtoq. Chiroyli qilib. Ro'za ayomda ham yo'qda skidka bo'lyapti. Xudo xolasa siz ham kelishtirib chiroyli qilib berasiz. Sizlar orqali kelgan insonlarga xudo xolasa chiroyli qilib beramiz. Ro'za oyida ma'qul bo'lgan bo'lsa, kelinglar, ko'ringlar, bizga yoqdi. Xudo xolasa sizlarga ham yoqadi.